Haqiqatan ham. Bugun butun xalqimiz eng ulug', eng aziz ayyomimiz, Mustaqillik bayramini shodu xurramlik bilan nishonlamoqda. Aytib o'tganimizdek, bugun asosiy bayram shodiyonalari poytaxtimizdagi muhtasham O'zbekiston xalqaro anjumanlar saroyida bo'lib o'tdi. Ushbu tantanali marosimda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va nutq so'zladi. Dasturimizni ushbu bayram tadbiridan tayyorlangan maxsus ko'rsatuv hamda konsert dasturi bilan davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, muhtaram mehmonlar, xonimlar va janoblar. Mana shu quvonchli ayyomda siz azizlarni, ko'p millatli butun xalqimizni Mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklashga ijozat etgaysizlar. Bundan 28 yil oldin birinchi prezidentimiz muhtaram Islom Abdug'aniyevich Karimov xalqimiz va jahon hamjamiyatiga O'zbekiston Respublikasini davlat mustaqilligini e'lon qildi. O'tgan qisqa davrda jonajon O'zbekistonimiz mashaqqatli, shu bilan birga sharafli istiqlol yo'lini bosib o'tdi. Bugun bir haqiqatni katta g'urur va iftixor bilan aytishga to'la asosimiz bor. Mard va matonatli xalqimiz qanchalik qiyin va og'ir sinovlarga duch kelmasin, o'zining mustahkam irodasini namoyon etib, o'zi tanlab olgan mustaqillik yo'liga doimo sodiq bo'lib kelmoqda. Bugun O'zbekiston o'z taraqqiyotining yangi bosqichiga dadil qadam qo'ymoqda. Mamlakatimizni modernizatsiya qilish, inson huquq va erkinliklarini qonun ustuvorligini ta'minlash asosida O'zbekistonning yangi demokratik qiyofasi yaratilmoqda. Bu borada harakatlar strategiyasida belgilab berilgan milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan ustuvor g'oya biz uchun dasturu amal bo'lib xizmat qilmoqda. Milliy tiklanish deganda biz mamlakatimiz taraqqiyoti, xalqimizning hayot darajasi va turmush sifatini har tomonlama yuqori bosqichga ko'tarishni tushunamiz. Davlatimiz el yurtimizning salohiyati va kuch qudratiga tayanib, tabiiy boyliklarimizdan oqilona foydalanib, biz o'z oldimizga qo'ygan ana shunday maqsadlar sari ishchil qadam qo'ymoqda biz. Hurmatli anjuman qatnashchilari, biz bugun qanday islohotlarni, qanday o'zgarishlar, qanday yangi loyihalarni amalga oshirayotgan bo'lmaylik, ularning barchasi yagona ulug' bir maqsadga qaratilgan. U ham bo'lsa mana shu mehnatkash, zahmatkash, olijanob xalqimizni rozi qilish, hayotining barcha sinovlarini matonat bilan yengib yashayotgan vatandoshlarimizning ishonchini oqlash, og'irni yengil qilishdan iboratdir. Lekin hammamiz yaxshi tushunamizki, bunday ulug' maqsadlarga o'z-o'zidan quruq gaplar bilan, balamparvoz gaplar bilan erishib albatta bo'lmaydi. Bunday marralarga faqat va faqat tinimsiz va og'ir va fidokorona mehnat bilan erishiladi. Shu maqsadda so'nggi yillarda davlat va jamiyat boshqaruvi, sud, huquq tizimini takomillashtirish, mamlakatimizning mudofaa qudratini mustahkamlash,
haqiqiy bozor iqtisodiyotiga o'tish bo'yicha katta ishlar amalga oshirilmoqda. Xususiy mulk va tadbirkorlik uchun keng sharoit va imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Makroiqtisodiy barqarorlik ta'minlanmoqda. Qishloq xo'jaligida tub islohotlar olib borilmoqda. Bu yilgi tabiiy qiyinchiliklarga qaramasdan mirishkor fermer va dehqonlarimiz mardona mehnat qilib, ko'plab sohalarda mo'l hosil yetishtirdilar. Fursatdan foydalanib, barcha dehqon va fermerlar dala mehnatkashlarini xalqimiz farovonligini ta'minlash yo'lida erishayotgan katta yutuqlari bilan samimiy tabriklashni o'z burchim deb bilaman. Aziz do'stlar, yurtimizda ijtimoiy rivojlanish bo'yicha o'ziga xos tizim shakllanmoqda. Bu borada obod qishloq, obod mahalla, yoshlar kelajagimiz, 5 ijobiy tashabbus kabi dasturlarimiz aholini yangicha fikrlash va ishlashga safarbar etishda muhim rol o'ynamoqda. Buning natijasida yuzlab tuman, shahar va qishloqlarimizning me'moriy qiyofasi tubdan yangilanmoqda. Ilm-fan, ta'lim-tarbiya, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport sohalarida bo'layotgan katta o'zgarishlar ham sizlarga yaxshi ma'lum. Biz umumta'lim maktablarida 11 yillik tizimni tikladik. Maktab ta'limini rivojlantirish masalasi buyuk umummilliy maqsadga, umumxalq harakatiga aylanmoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda oliy ta'lim sohasida ham jiddiy o'zgarishlar bo'layapti. Faqat keyingi 3 yilda 35 ta yangi oliy o'quv yurti tashkil qilindi va ularning umumiy soni 112 taga yetdi. Ularning 13 tasi nufuzli xorijiy universitetlarning filiallari ekanini alohida ta'kidlash lozim. Sog'liqni saqlash sohasining moddiy texnik bazasi va kadrlar salohiyatini mustahkamlash doimo e'tiborimiz markazida bo'lib kelmoqda. Yurtimizda ko'plab yangi shifoxonalar, tibbiyot markazlari, oilaviy va xususiy klinikalar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Keyingi yillarda kam ta'minlangan nogironligi bo'lgan insonlar, yoshlar, xotin-qizlar, keksa avlod vakillarini ijtimoiy himoya qilish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylandi. Bu borada tibbiy ijtimoiy xizmatlar agentligi nogironligi bo'lgan insonlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etganini qayd etish lozim. Aholi, ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash biz uchun eng dolzarb vazifa bo'lib kelmoqda. Bizning barcha iqtisodiy va ijtimoiy dasturlarimiz, yirik investitsiya loyihalarimiz, xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlarimizning markazida aynan shu muhim masala asosiy maqsad va vazifa bo'lib turibdi. Uzoq vaqt davomida o'tkir muammo bo'lib kelgan aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha ham yurtimizda yangi davr boshlandi desak xato bo'lmaydi. Mamlakatimizning madaniy hayotida ham ulkan o'zgarishlar yuz bermoqda. 1 martda Shahrisabz shahrida xalqaro maqom san'ati anjumani, Termiz shahrida xalqaro baxshilik san'ati festivali katta muvaffaqiyat bilan o'tkazildi. Kuni kecha Samarqand shahrida yuksak saviya va baland ruh bilan o'tkazilgan Sharq taronalari xalqaro musiqa festivali betakror mumtoz san'atimizni yana bir marta dunyoga namoyon etdi. Xalqimiz, hurmatli elchilarimiz, hammamiz ko'rdik. Har bir davlatda albatta o'zini san'ati bor, lekin bizning maqomimiz, bizning san'atimiz albatta bizga kuch, qudrat kerak bo'lsa, madad beradisak, bu ham to'g'ri bo'ladi.
Sentyabr oyida esa Qo'qon shahrida ilk bor xalq amali san'ati xalqaro festivali o'tkazamiz. Biz ma'naviyat va ma'rifat ishini vatanparvarlik ishi, vijdon ishi deb bilamiz. Vijdoni, ma'naviyati bor inson vatanni albatta yaxshi ko'radi. Vijdon, ma'naviyat degani xalqqa, vatanga chin yurakdan xizmat qilish deganidir. Mana shunday qarash butun xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz tomonidan keng va qizg'in qo'llab-quvvatlanyapti. Ma'naviy tarbiyaning naqadar dolzarb ahamiyatga ega ekanini ko'rsatyapti. Aziz do'stlar, O'zbekiston inson huquqlari va erkinliklarini ta'minlash bo'yicha mustaqil siyosatini qat'iy davom ettirmoqda va bu siyosat xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilmoqda. Mamlakatimizda mahbuslarni af etish instituti joriy etildi. Keyingi 3 yilda 7 marta af e'lon qilindi. Natijada qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lib tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 4000 ga yaqin mahbus jazoni o'tash joylaridan ozod etildi. Kuni kecha af etish haqidagi yana bir farmonga imzo chekdim. Unga ko'ra jazo muddatini o'tayotgan 65 nafar fuqaro af etildi. Tasavvur qilinga o'z uyiga yaqinlari bag'riga qaytayotgan bu insonlarning ularning ota-onasining farzandlarining quvonchi xursandchiligini oynoy jahon orqali ko'rgan odam bu haqiqatdan ham nihoyatda ezgu va savobli ish ekanini yana bir bor ishonch hosil qiladi. Mustaqillik bayrami arafasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jasliq qo'rg'onidagi jazo yetish koloniyasini yopilgani insonparvar siyosatning yana bir bor ifodasi bo'ldi. Bu tarixiy qadam mamlakatimizda inson huquq va erkinliklarini himoya qilish vaqtinchalik kampaniya emas, balki davlat siyosati darajasidagi uzluksiz jarayon ekanini ko'rsatadi. Bugungi kunda O'zbekiston o'z fuqarolarining huquq va manfaatlarini ular qayerda bo'lishdan qat'iy nazar himoya qilishga qodir mamlakat sifatida o'zini namoyon etmoqda. Chet ellarda ishlayotgan va ta'lim olayotgan vatandoshlarimiz bilan aloqalar mustahkamlanib, ularning huquq va manfaatlari ta'minlanmoqda. O'zbekistonga qaytish, ish yoki o'qish faoliyatini davom ettirish istagini bildirgan fuqarolarimiz uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Bu yil 156 nafar vatandoshimiz asosan ayollar va bolalar jangovar harakatlar davom etayotgan Suriyadan olib kelindi va ularning fuqarolik huquqlari to'liq tiklandi. Albatta, kechirimli, mehr oqibatli bo'lish xalqqa ham, Xudoga ham manzur bo'ladi. Mana shunday ezgu fazilatlar bizning bag'ri keng xalqimizni yanada ulug'laydi. Albatta, hammalaring ro'znomada, oynoy jahonda, mana aeroportda, mana shunday muqaddas yerga tushib, yerda o'pganlarini ko'rib, umuman ularni ko'zidagi qandaydir qo'rqinchni ko'rib va keyin mana shu millatimiz nimaga qodir ekanligini ko'rib, albatta har bir insonni mana shu ayniqsa yoshlarimizga mana shu hozirgi berayotgan tarbiyamiz,
diniy tarbiyamiz, dunyoviy tarbiyamiz, mana biz butun vujudimiz bilan maktab tarbiyasiga juda katta e'tibor berganimiz bekor emas. Har birimiz agar mana shu e'tiborning juda katta kuchi va qudrati borligini inonib, ishonib, har birimiz mana shu harakatga belini mahkam bog'lab harakat qilsa, hech qachon bizni yoshlarimiz, ayollarimiz mana shunday kunlarga tushmaslik uchun har kuni harakat qilishimiz kerak. Hurmatli vatandoshlar, hozirgi vaqtda O'zbekiston tashqi siyosat sohada ham faol va samarali faoliyat olib bormoqda. Uzoq va yaqindagi barcha davlatlar, xalqaro tashkilotlar bilan aloqalarimiz tobora kengayib, rivojlanmoqda. Avvalo Markaziy Osiyo davlatlari bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlari o'rnatib, o'zaro manfaatli aloqalar yo'lga qo'yilmoqda. Minglab oddiy odamlarning chegaralardan bemalol o'tishi, mintaqamiz bo'ylab erkin harakatlanishi, qarindosh urug'lari bilan bordi-keldi qilish uchun barcha sharoitlar yaratildi. O'zbekiston mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlarni amalga oshirishda Afg'onistonda tinchlik o'rnatishga qaratilgan muloqotlarda faol ishtirok etmoqda. Bularning barchasi mamlakatimizning xalqaro maydondagi obro'y e'tiborini oshirishda, yurtimizning do'stlari va hamkorlarini ko'paytirishda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Fursatdan foydalanib, mamlakatimizdagi demokratik islohotlarni qo'llab-quvvatlab xayrxoh bo'lib kelayotgan, bugungi tantanada ishtirok etayotgan xorijiy davlatlarning muhtaram elchilariga, xalqaro tashkilotlar vakillariga, chet ellik sheriklarimizga, O'zbekistonning barcha do'stlariga samimiy hurmat va minnatdorchilik bildirishga ijozat etgaysizlar. Muhtaram yurtdoshlar, hayotimizda tinchlik, totuvlik, millatlar va dinlar o'rtasidagi do'stlik va hamjihatlik mustahkamlanib bormoqda. Biz buni barcha islohotlarimizning kafolati, eng muhim natijasi deb bilamiz. Bugungi kunda amalga oshayotgan islohotlarimiz xalq bilan muloqot davlat siyosati darajasiga ko'tarilgani tufayli jamiyatimizda ochiqlik va erkinlik muhiti tobora kuchayib bormoqda. Odamlar tashabbus ko'rsatib, nafaqat o'z shaxsiy muammosi, balki ko'pchilikning dardu tashvishlarini hal qilish uchun davlat idoralari bilan hamkorlikda ishlashga o'rganyaptilar. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, har kuni har bir joyda xalq bilan muloqot, prezident qabulxonalarini tashkil qilib, birovga ko'z-ko'z qilish uchun emas, birovga maqtanish uchun emas, biz haqiqatda o'zimizni muammolarimizni bilib turib, shu muammolarni o'sha mahalliy rahbarlarni ham ishontirish nuqtai nazarda, o'rgatish nuqtai nazarda. Mana biz birinchi kundan aytdik, rahbarlar xalqimizga xizmat qilayotgan da'vat shiorini butun elimizga tashladik. Bu adolat, bu haqiqat. Elimiz ishonayapti, eshitsa bo'lar ekan-ku, vaqt topar ekan-ku, imkoniyat bor ekan-ku, mablag'lar bor ekan-ku, bizni ham ko'chamizda yorug' nurlar kelar ekan-ku, bizni ham ko'chamizda svetlar yonar ekan-ku, ishchi joylar bo'lar ekan-ku. Agar shunday davom ettirsak, Xudo xolasa bizni yurtimizdan boshqa yurtlarga borakkonlar kamayishiga albatta ishonayapti. Mana shu yo'lda, mana shu ishlarimizni hech qachon to'xtatmaymiz. Hammalaring bilasizlar, men mamlakatimiz bo'ylab juda ko'p safarlarda bo'laman. Joylarda,
olis tuman, qishloq va ovullarda bo'lib, yangi-yangi iqtisodiy, ijtimoiy loyihalarni joriy etishga. Odamlar nima bilan yashayapti? Odamlar bilan suhbat qilib, nimalarga e'tibor berish kerakligini, ularning ahvoli, eng aziz bo'lgan ularning sog'lig'i, kayfiyati qanday ekanini yaqindan bilishga, ularni qiynayotgan muammolarini yechish uchun yordam berishga intilaman. Mana shunday ochiq, samimiy muloqotlar asosida bugun xalqimiz bilan ko'p-ko'p murakkab, muhim masalalarni birgalikda hal qilmoqda biz. Va bu odamlarimiz qalbida kelajakka ishonch uyg'otib, ularni yangi ulkan marralar sari ruhlantirmoqda. Hech shubhasiz, bu bizning eng katta yutug'imizdir. Shu ulug' ayyomda har qanday og'ir sinov va mashaqqatlarda ham vatanimiz mustaqilligini asrab, uning barqaror taraqqiyotini ta'minlab kelayotgan mard va olijanob bag'ri keng xalqimizga halol va fidokorona mehnati, istiqlol g'oyalariga sadoqati uchun chuqur ta'zim qilaman. Muhtaram vatandoshlar, albatta hayot bor ekan, uning o'tkir talablari, muammolari bo'lgan va bundan keyin ham albatta bo'ladi. Lekin har qanday muammoni oqilona hal qilish uchun avvalo birlik, hamjihatlik kerak. Barchamizga, ayniqsa rahbar va yetakchilarga chuqur bilim, eng avvalo har safar men aytaman, bilim, rahbarlarga ham bugun bilim kerak. Aql, zakovat, sabr, toqat kerak. Shuning uchun jaholatga qarshi ma'rifat degan fikrda katta ma'no bor. Bu g'oya faqat diniy tarbiya bilan bog'liq ishlarda emas, balki hayotimizning barcha sohalarida ham hal qiluvchi ahamiyatga ega. Har bir masalani ma'rifat asosida chuqur o'ylab, xalqqa hurmat bilan, yana takror aytaman, xalqqa hurmat bilan odamlar fikrini albatta inobatga olib, faqat va faqat qonun va adolat mezoniga tayangan holda hal etsak, el yurtimiz bizdan albatta rozi bo'ladi. Bugun zamon o'zgardi. Endi hammamiz erkinlik, ochiqlik, oshqoralik sharoitida ishlashga o'rganishimiz albatta lozim. Yana takror aytaman, zamon o'zgardi. Kechagidagi ishlashga xalqimiz qabul qilmaydi. Davrni o'zi ham talab nuqtai nazardan, rivojlanish nuqtai nazardan mana katta marralar oldik. Kechagi ish bilan bugun muvaffaqiyatga erisha olmaymiz. Xalqimiz albatta buni ko'rib, endi hammamiz o'zgarishimiz lozimligiga ishonayapti. Davrning keskin talablaridan orqada qolmaslik uchun barchamiz har kuni o'qib o'rganishimiz, o'z ustimizda ishlashimiz, bugungi marra ertaga to'g'ri kelmasligiga har kuni shuni ustida ishlashimiz kerak. Har kuni o'qishimiz kerak. O'qimagan rahbarni bundan yana ko'p borsa 2-3 yil ichidaydi xalqimiz. O'qigan, ilmli, zamonaviy tillarni bilib, innovatsion texnologiya bilgan rahbarni albatta kelajagi bor. Men katakonman deb g'odayishim xalqimga ishonch hosil qilsa, bu xato fikr, buni kelajagi yo'q fikr. Ana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Bizning tomirlarimizda ulug' ajdodlarimizning qoni oqmoqda. Buyuk bobolarimizning munosib izdoshlari va davomchilari bo'lish biz uchun ham qarz, ham farz desam, o'ylaymanki, barchangiz bu fikrga qo'shilasiz. O'z vatanini,
ona xalqini ravnaq topish uchun o'zini ayamasdan mehnat qilish bu jasorat va mardlik. Bu ona yurtga muhabbat va sadoqat. Bu to'g'ri tarbiya va amaliy namuna demakdir. Shu kunlarda o'zining fidokorona mehnati bilan mamlakatimiz rivojiga munosib hissa qo'shib barchaga namuna bo'layotgan yurtdoshlarimizga markazda va joylarda davlatimizning yuksak unvonlari, orden va medallari tantanali ravishda topshirilmoqda. Mana bugun ham biz mana shu tantanali marosimda qatnashdik. Ko'p-ko'p xalqimizni vakillarini so'zlarini eshitdik. Ulardan nima bir eng katta asos? Asos shuki, haqiqatda xalqimiz birinchi qadamlarimizga ilohiy bir kuch bilan ishonayapti. Agar shu qadamlar mustahkam bo'lmas ekan, ertanga ishontirish juda qiyin bo'ladi. Men nima uchun aytayapman? Oldimizda bundan ham murakkab yo'l turibdi. Bundan ham qiyin, bundan ham og'ir sifat jihatdan yuqori bosqichga ko'tarilyapmiz. Faqat sifat kerak, faqat ilm kerak, faqat izlanish kerak, faqat og'ir bo'lib 7 marta o'lchab bir marta kessak ana shunda to'g'ri bo'ladi. Mana 3 yil bo'ldi. Men biron marta O'zbekiston qahramoni degan unvonga qo'l qo'yganim yo'q. Nimaga desangiz, O'zbekiston qahramoni bo'lish uchun butun el, butun yurt, yoshlar hamma bilasizlarmi, jamiyatni o'zi u qahramonni qahramonligini tan olish kerak. Shuning uchun shu fursatdan foydalanib mana 3 ta qahramonimiz bugun o'tirdi. Kelinglar, ularni bir olqishlab qo'yaylik. Rahmat. El yurtimizga sadoqat bilan xizmat qilib, xalqimiz o'rtasida katta obro' e'tibor topgan ana shunday vatandoshlarimizni o'z nomimdan, sizlarning nomingizdan samimiy tabriklab, ezgu tilaklarimizni bildirishga ruxsat etgaysiz. Aziz do'stlar, bugun bir fikrni qat'iyat bilan ta'kidlashni zarur deb bilaman. Mana shu fikrni yoshlarimiz ham, xalqimiz ham qo'rg'oshimdek shunday o'zimizga qabul qilishimiz kerakki, bu yo'ldan hech qachon orqaga qaytmasligimizni har kungi harakatimizda bildirishimiz kerak. Butun dunyo hamjamiyatini ham shunga inontirishimiz kerak. Bu nimadan dalolat? O'zbekistondagi demokratik jarayonlar endi orqaga qaytmaydigan muqarrar tus oldi. Biz mana shu yorug' kunlar uchun kurashib, jon fido etgan ota-bobolarimizning haqqi hurmati, 33 millionlik xalqimizning haqqi hurmati bizga umid va ishonch ko'zi bilan boqib turgan bolalarimiz, nabiralarimizning haqqi hurmati. Mustaqillik va istiqlol yo'lidan hech qachon qaytmaymiz. O'z maqsadimizga albatta yetamiz. Kelajagi buyuk O'zbekistonni barchamiz birgalikda barpo etamiz. Qadrli vatandoshlar, hammamiz yaxshi bilamizki, oldimizda katta siyosiy voqea turibdi. Shu yil dekabr oyida mamlakatimiz parlamenti va mahalliy kengashlarga saylovlar bo'lib o'tadi. Bu saylovlar milliy mustaqilligimizni yanada mustahkamlash, O'zbekistonning dunyodagi rivojlangan demokratik davlatlar qatoriga ko'tarishda yana bir muhim amaliy qadam bo'ladi. Bu saylovlar butun xalqimiz, ayniqsa yoshlarimizning orzu intilishlarini ifoda etib, ular uchun yangi imkoniyatlar ochib beradi deb ishonaman. Bugungi kunda qancha bilimli, nufuzli xorijiy universitetlarda tahsil olgan,
chet tillarni, zamonaviy boshqaruv usullarini yaxshi biladigan navqiron yoshlar hayotimizga kirib kelmoqda. Ular bizning umidimiz, ertangi kunimiz. Shuning uchun yoshlarga keng yo'l ochib berish, ehtiyoj va manfaatlarni ta'minlash, qobiliyat va iste'dodni ro'yobga chiqarish, hayotda o'z o'rnini topishga yordam berish, ularga mas'ul lavozimlarni ishonib topshirish bundan buyon ham doimo e'tiborimiz markazida bo'ladi. Aziz farzandlarimiz, el yurtimizning ana shunday yuksak e'tiboriga munosib bo'lib, o'z salohiyati bilan, milliy g'oyamizga sadoqati bilan O'zbekistonimizning butun dunyoga tarannum etishlariga ishonaman va bu yo'lda ularga baxt va omad tilayman. Muhtaram vatandaşlarım, sizlerini O'zbekiston davlat mustaqilligining 28 yillik bayrami bilan yana bir bor chin dildan samimiy tabriklayman. Barchangizga sihat salomatlik, yangi yutuqlar, oilaviy xotirjamlik yor bo'lsin. Farzandlar, nabiralarning baxti kamolini ko'rish nasib etsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, jonajon O'zbekistonimiz omon bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Assalom ona yurt, tonglar o'lkasi. Ta'rif tafsifingning yo'q nihoyasi. Senga bag'ishlanur muqaddas qo'shiq. Bu o'zbek elining o'z madhiyasi.
O'zbekiston, borim o'zing, shavkat u shonim mening. Tomirda qonim sen o'zing, iymon, vijdonim mening. Nomusim, orim sen o'zing, buyuk qo'rg'onim mening. Maqtobim O'zbekiston, O'zbekiston onajon. Jonajonim O'zbekiston, mangu bor bo'lgin omon. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yurtimiz mehmonlari. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Sizlarni eng ulug', eng aziz bayramimiz O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 28 yillik bayrami bilan yana bir bor chin dildan muborakbod etamiz. Aziz do'stlar, hozir sizlarning e'tiboringizga ushbu qutlug' sana munosabati bilan tayyorlangan O'zbekiston san'at ustalari va yosh ijrochilar ishtirokidagi bayram konsertini taqdim etamiz. Marhamat, tinglab tomosha qiling. Vatan bayoti umumiy jamoalar ijrosida. Yeah!
Sahnada Respublika ijod maktablari o'quvchilari o'z she'rlaridan namunalar o'qib beradilar. Men Isxoqxon Ibrat nomidagi ijod maktabi o'quvchisi Bekmirzayeva Durdona. Timurni allalab ulg'aytirgan yurt, senga ta'zim qilar jumlai jahon. Bugun bag'ringdadir baraka yo'qut. Bu davri davronda keng bizga imkon. Muhammad Rizo Ogohiy ijod maktabining o'quvchisi Otajon va Mahliyo. Tug'ildim-u qulog'imda alla bo'lib yangrading. Yuragimda bulbul kabi navo sochding, sayrading qo'shiqlarning qanotida. Parvoz qilib yayrading, ona tilim, jonu dilim, yurakdagi g'ururim. Men Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi o'quvchisi To'laganov Qobil. Alifboni mukammal, o'rgatgandir bir inson. U mehribon ustozim, bilimlari bepoyon tutib mening qo'limdan. Yetaklagan bilimga, yurt ishqini joylagan mening murg'ak dilimga. Men Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ijod maktabi o'quvchisi Musurmonov Shuhrat. Yurtimda 4 fasl bor. Bular kuz, yoz, qish, bahor. Sizga aytsam men asli, menga yoqar kuz fasli. Yurtimda shodlik kuni, elimda baxt kalomi, kuz faslida boshlanar mustaqillik ayyomi. Men Ibrahim Yusupov atindagi dirituvchilik maktab o'quvchisi Alimjonova Aynora. Baxtliman O'zbekiston yelim bor, Qoraqalpoq keng dalali yerim bor. Bir jog'i suv, bir jog'i shol keng dala, Rusan boyan, seksevildi shubim bor. Tarixi boy, ajoyib bes qalam bor. Marol, kiyik, sayg'oq qashqan dalam bor. Yellerim bordi deb yelin jirlagan, ajin yazday, mening ulli babam bor. Vatanni angladim. Boburni o'qib, yurtdoshim dardini tushundim shu on. Goh o'ylab qolaman moziyga boqib, axir bo'laldimmi munosib inson? Dunyoda turfa el, yurtlar ko'p, biroq ularning biz kabi mayoqlari yo'q. Andijonga yurib borardi albat. Afsus, Toj Mahalning oyoqlari yo'q. Abdulla Oripov nomidagi ijod maktabi o'quvchisi Rajabov Azizbek. Besh asrkim yashnar bu bog', xazon unga begona. G'azal tuyuq ruboyisi, orif u oshqona, javharga boy tafakkuri, komillikdan dalolat. Turk nazmida u tanhodir, so'z mulkida yagona. Men ham uning bir avlodi, yuragimda chug'im bor. So'z yo'lidan Navoiyning qutlug' ruhi bo'lgan yor, navnixolman xurvatanning ko'rkam go'zal bog'ida davrim bog'bon bo'ldi.
yilning duolari madadkor. Men Muhammad Yusuf nomidagi ijod maktabi o'quvchisi Botir va mashhura. Qaldirg'ochlar janubga ketib, bo'mbo'sh qoldi shiftaloy uycha. Sovuq kunda qolsa-da qotib, kirmas edi uyga musicha. Anglab ushbu holat mag'zini, mehrim ochdi bu qishga chinon. Qani endi sevolsam seni, shu qushchalik jon O'zbekiston. Men Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabi o'quvchisi Yunusov Boymurod. Men baxtli o'zbekman, ozod insonman. Tenglar ichra tengman, taxtim, baxtim bor. Men ko'hna dunyoman, yangi zamonman. Mening o'z so'zim va o'z dastxatim bor. Ko'zlagan yo'lidan qaytmas karvonim. Yurakda mustahkam ishonchim bordur. Boshingdan zar sochay O'zbekistonim. Har shirim ko'zmunchoq mo'jaz tumordir. Biz mustaqil yurt farzandlari, tomosha, tantana, arom, bulbulcha, marvarit bolalar ansambllari ijro etadi.
Навалары, мусиқи хореографик композиция, Юнус Раджабий номадаги мақом ансамбли ижро этади. Рақсида Ўзбекистон ва Ташкент зеболари ансамбллари раққосалари. Yeah!
Oh.
doira chorlaydi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Elmurod Islomov va 2019-yilgi Nihol davlat mukofoti sovrindori Muxlisa Turabova ijro etadi. Pyotr Chaykovskiy Qarsildoq baletidan Tripak O'zbekiston yoshlar simfonik orkestri ijro etadi. Dirijor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kamoliddin O'rinboyev. Kavalo, Tong, Nihol mukofoti sovrindori Umid Isroilov, xalqaro tanlovlar sovrindorlari Rustam Alimardonov, Damir Rahmonov ijro etadi. Yeah.
Janiski ki operasidan Lauretta ariyasi. Xalqaro tanlovlar sovrindori Malika Normatova ijro etadi. Джузеппе Верди, Ригалетто операсидан Герцог Стретосы, Өзбекстан халық артисті Рамз Усманов ижро етеді. Aprenda con quel trono dell'Iscar.
Любовь настала. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon ijro etadi. Открыла. Теперь пою не я, а любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утром настает. Она одна во мне и плачет, и Yosh shoirlar o'z she'rlaridan namunalar o'qib beradilar. Men Qobuljon Shermatov, Farg'ona Davlat Universiteti 2-bosqich talabasi. Vatan, sensiz xastan farqim yo'q. Har fasling Navro'zday sevaman. Sensiz quruq sasdan farqim yo'q. Xudo bergan so'zday sevaman. Yoshlik o'tgan xonamga boqib meni suygan sanamga boqib, soddagina onamga boqib, otam bergan tuzday sevaman. Vatan seni dilga joylab ham, chiroyingni ming bor kuylab ham, tushlarimda seni o'ylab ham, nazarimda ozday sevaman. Qumrisi bor har tomlaringni, qabog'ingday bodomlaringni, ham jaydari odamlaringni, jismimdagi ko'zday sevaman. Xudo bergan so'zday sevaman. Men Shohista Ergashova 2019-yil Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi. Boshim osmon, poyim yer ko'rganidan baxtliman.
Shunday vatanda baxtim kulganidan baxtliman. Ko'zing tushib qolsa agar baxtlini ko'rdim dema. Ko'rganingdan shodonroq, ko'rganingdan baxtliman. Qadim sharqqa nazimdan hech kim berolmagay dars. Mening o'z sabog'im bor, haqiqatim shudir, bas. Dunyoda shoir borki, Hazrat Navoiydan qarz. Ko'p qatori qarzdor qilganidan baxtliman. Men Respublika yosh ijodkorlarining zomin seminari qatnashchisi Shahriyor Ibragimov. Kuch ber qo'lga, bilakka kuch ber. Kim o'zini yov kabi tutgan, kim do'st bo'lib yovdan ham o'tgan, yo ota deb ko'taray yodgor, yo ota deb ko'taray yodgor. Sening otang alpomish o'tgan. Xo'rlik bekor, haqorat bekor. Kim bek bo'lib elin unutgan, kim qultoylik yengini tutgan, kim oshini indamay yutgan, kim boshini darlariga tutgan. Yo ota deb ko'taray yodgor, ajdodlaring sarbador o'tgan. Bugun boshda ozodliging bor. Yaxshi ajrat, yaxshi yomonni sendan boshqa ko'tara olmaydi 14 botmon O'zbekistonni. Kim xalq ham haqni berkitgan, kim pisini vaziyat kutgan, kim o'z yo'lin vaqtida tutgan, kim vatan deb baralla aytgan. Yo ota deb ko'taray yodgor, ajdodlaring pahlavon o'tgan. Men Qidraliyeva Muhabbat, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi o'qituvchisi. Ey mening gullagan oftobistonim, peshtoqi ziyodan yaralgan yurtim, tomiringga mangu tutashdir jonim, bog'laringdan ifor taralgan yurtim, buyuk kelajaging bugundan ayon, mehring zarrin nuri dilga joy yurtim, sening kamolingda baxtim namoyon, mening go'zal yurtim, dilrabo yurtim. Men Azizbek Ismoilov, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasi 4-chi bosqich kursanti. Vatan tuprog'idan kuch olib o'sgan, nomard g'animlarning yo'lini to'sgan, ulug' sohibqiron izlarin bosgan posboniman muqaddas yurtning. Buyuk ajdodlarga munosib zurriyot, oliy bosh qo'mondon qo'llagan avlod, yigit ori bilan qilgan qasamiyot, posboniman muqaddas yurtning. Jon O'zbekiston. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy xizmatchilari, Mudofaa vazirligi harbiy orkestri ijro etadi. Dirijor podpolkovnik Baxtiyor Saidjonov.
sadolari 2019 yilgi Nihol davlat mukofoti sovrindori Vasilisa Naypak va Shukrona dutorchilar guruhi ijro etadi. Sahnada O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Sayyid. Aziz do'stlar, kuni kecha muhtaram prezidentimiz maktab o'qituvchilari shonini yuksak rutbalarga ko'tarib ulug'ladilar. Bu murojaat barchamizni to'lqinlantirdi. Aziz muallimlarimizga Oliy janob kasb egalariga bo'lgan bunday yuksak hurmat, ehtirom muborak bo'lsin deymiz. Boqsam yillarimning sardaftariga siz mudom kamtar u xoqsor turgansiz. Mening yuragimning kabutariga vatan degan so'zni xatlab bergansiz. Quyoshdan zarrin ham zarhallariga Boqsam u yillarning saharlariga mening eng munavvar go'zal onlarim ona degan so'zni yozgan tonglarim biz ketdik sog'inch u quvonchlaringiz fasllar kecha yu kunduzlar bo'lib qolmish ortimizdan ko'z yoshlaringiz maktab tomi uzra yulduzlar bo'lib sharhlab bermoq uchun mehnatingizni Sharhlab bermoq uchun mehnatingizni, sizning bir soatlik zahmatingizni 40 ming bahorlar u ko'klamlar kerak, 40 ming chiroqlar u ko'p shamlar kerak. Ilm u ezgulikdan zinalar tiklab, ilm u ma'rifatdan zinalar tiklab, har o'g'il bolangiz, har qiz qumringiz
o'tdingiz daftaru kitob qo'ltiqlab, darsu saboqlarda kechdi umringiz. Baqsam, u yillarning sarhadlariga birdan qaytgim kelar saharlariga. Sog'inch torlarini chertar dillarim, muallimalarim, muallimlarim. Bugun yangi avlod maktabga borar, mehr chirog'idir qarog'laringiz. Olamda eng ulug' kamtarin zotlar hech qachon o'chmasin chirog'laringiz. Olamda eng ulug' mo'tabar zotlar hech qachon o'chmasin chirog'laringiz. Jonajon O'zbekistonim, mangu bo'l omon. Musiqiy xoreografik kompozitsiya. Asırlar cavhari şerefşan yurdu Sen olmaz gurursan sonmaz iftihar Sulu ham kumu ham zarafşan yurdu Özbekistan canım cefanım dedim Sen gel zatla borusun o canım dedim Özbekistan Sen gel zatla borusun o canım dedim Özbekistan Satla bolsun bu canım dedim Zor imkanım sen Ezgülik korlanır Kamusum uzik Özbekistan canım Cefanım dedim Sen gazetle olursun O canım dedim Özbekistan Sen gazetle olursun O canım dedim Özbekistan Sen gazetle olursun O canım dedim Yotkanlik ruhi kesar yurtimda Mehnat zavqi bilan to'lgan davron bu Yo'llarimiz istiqloldan charog'on Ezgu niyat ulashuvchi zamon bu Chiroyingdan dilda havas qishlog'im Husning ko'rib ko'ngillar shod mahalla Yashnayvergin doim el-yurt mehridan Obod qishloqlarim, obod mahallam Yaratganing o'zi bo'lsin qo'ldoshing Chiroyingdan dilda havas qishlog'im Husning ko'rib ko'ngillar shod mahalla Yashnayvergin doim el-yurt mehridan Obod qishloqlarim, obod mahallam Orzusiga yetgan aziz yurtdoshlar Yangi hovli uylaringiz muborak Xalq uchundir siz uchun Mustaqillik to'ylaringiz muborak Chiroyingdan dilda havas qishlog'im Husning ko'rib ko'ngillar shod mahalla Yashnayvergin doim el-yurt mehridan Obod qishloqlarim, obod mahalla
جان بیل تاندم من میری روشن دل بکن تاندم من میری روشن دل بکن تاندم من گرگلی یزین گلستانن گزم زاوک برلا گل بکن فرندم من زاوک برلا گل بکن فر
ексең өрі тұрған шөптерінде дәрде бар. Бардыр болжау қабілетім, білген нәрсем сол болады. Сән азырақ сабыр етім, бұл жер елі зор болады. Sallana, sallana. Hayal
zafer bul, zaval kurma, hayır ki nabat, Özbekistan. Kıl kılmadı sanmaz, kılı boz kılırsa. Sen satmayın kolayın.
etdi shu sizni takror endi ko'nglim bo'lganda bahor aytadu takror va takror sanam sanam ko'rdim qaydanam sanam sanam sevdim qaydanam Sanam, sanam, ko'rdim qaydanam, sanam, sanam, sevdim qaydanam, ey sanam, sanam, ko'rdim qaydanam, sanam, sanam, ko'rdim qaydanam, sanam, sanam, sevdim qaydanam, sanam, sanam, ko'rdim qaydanam, sanam Canım var, senindir ben, senindir ben. Tanım hak olsa hem sen yar, senindir ben.
seningdir man. Jahon kengdir, falak kengdir, yurak kengdir chu sen borsan, seningsiz ikki dunyo tor. Bayram shukuhi, jonajon O'zbekistonimizning shahar va qishloqlari, obod mahallayu guzarlarida davom etadi. Aziz vatandoshlar, yurtimiz tinch,
osmonimiz musaffo bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat.